Yuqoridagi video tasvirlarda aks etgan holatlarni o'zingiz ko'rdingiz. Yo'l harakati qoidalarining 45-bandiga ko'ra, haydovchi tasmasini o'zgartirishdan oldin, ya'ni bir tasmadan ikkinchi tasmaga o'tishdan oldin ogohlantiruvchi ishorani, pavorotnikni yoqish kerak. Yuqoridagi video tasvirlarda holatlarda pavorotnik yoqilmagan. Shuningdek, qoidalarning 47-bandiga ko'ra, pavorotnik yoqishdan ham oldin haydovchi boshqa haydovchilarga, ya'ni undan orqada bo'lgan, yon atrofida bo'lgan, undan o'zib ketishni yoki quvib o'tishni boshlagan haydovchilarga xalaq bermasligiga ishonch hosil qilish kerak. Lekin yuqoridagi holatlarda haydovchilar ishonch hosil qilmagan va atrofidagi haydovchiga xalaq berib, xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan. Yuqoridagi video tasvirlar video jarima dasturiga kelib tushgan, mas'ul xodimlar tomonidan holat o'rganilib, qoidalarni chetlab o'tgan, ya'ni xavfli vaziyatni yuzaga keltirgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128.5-moddasi 2-qism tartibida bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorda jarima belgilangan. Barcha haydovchilardan harakatni boshlashdan, to'xtashdan, burilishdan, qayrilib olishdan, shuningdek bir tasmadan ikkinchi tasmaga o'tishdan oldin orqa tomonni ko'rishga mo'ljallangan, ya'ni bakovoy oynalarga e'tibor berib, boshqa haydovchilarga xalaqit bermaslikka ishonch hosil qilgandan keyin ushbu manevrlarni amalga oshirishlarini so'rab qolamiz.